Assalomu alaykum, kanalga xush kelibsizlar. Bugun ko'katlardan ajoyib taom tayyorlaymiz. Buning uchun oldin xamir qorvalamiz. 100 ml suvga 50 ml yog' solamiz. 1 osh qoshig'ida tuz solib, o'rtacha yumshoqlikda xamir qoramiz. 800 gram un islatdim. Xamirni yaxshilab qorganimizdan keyin ikkiga bo'lib olamiz. 20 minutga tindirganda qo'yamiz. Xamirimiz tinib tayyor bo'lguncha ko'katlarni yuvib, to'g'rab olamiz. Mana to'g'ri bog' ismaloq ishlatdim. Ikki bog' jag'cha solindi. Yunsika la tatadhakkar salamun ala man yashkur. Lamma tudallu ruhuka qul ya rabbi. Maydaroq qilib to'g'rab olamiz narsalarimizni, ko'katlarimizni ko'rib turibsizlar. Bir bog' kashnich, bir bog' ukrop to'g'rab solamiz. Ikki bog' ko'kpiyoz solamiz. Ko'kpiyozni sal yiriroq to'g'raymiz. Yalpiz tabga ko'ra solinadi. Buni ham maydaroq qilib to'g'rab olamiz. Kimdir yalpiz ko'proq xohlasa, ko'proq qo'shsa ham bo'ladi. Bu taomga 3 dona kartoshka ishlatdim. Kartoshkani kubik qilib to'g'rab chiqamiz. Mayda kubiklar qilib to'g'rab olamiz. 4 dona piyoz ishlatdim. Buni ham maydaroq qilib to'g'rab olamiz. Mana masalliqlarimizni to'g'rab oldik. Endi xamirimizni qo'yamiz. Yunsika la tatadhakkar salamun ala man yashkur. Lamma tudallu ruhuka qul ya rabbi ya mu'izz fa idha bik tanha wa ta'mur karimun lamma yaghfur. Lamma xamirimizni qalin yuqqaniga xonim taomini xamirida qabiladi. Mana ko'rib turibsizlar. To'g'ralgan masalliqlarimizga 100 ml o'simlik yog'i qo'shamiz. Xohlasangiz sariyog' qo'shsangiz ham bo'ladi, juda ham mazali bo'ladi. Tabga ko'ra tuz, qora murch ishlatdim. Masalliqlarimizni yaxshilab bir xil holga kelguncha aralashtirib olamiz. Tayyor xamirimizni ozgina yog' surib tayyorlaymiz. Masalliqni ikkiga bo'lib, ikkala xamir ichiga chiroyli qilib solamiz. Mana masalig'imizni bir xilda yoyib oldik. Endi bir chetidan o'rab chiqamiz. Xuddi xonimga o'xshab. O'rab oldik. Endi duxovkamizni yuzdiga qo'yamiz.
yuziga tuxum sarig'i surtamiz chiroyli qizarish uchun. Oldindan 220 gradusda qizigan pechga 45 minutga qo'yamiz. 45 minut davomida pishib tayyor bo'ladi. Mana vitaminlarga boy bo'lgan bahoriy taomimiz tayyor bo'ldi. Tayyorlab ko'ringlar, juda ham mazali, sizlarga albatta yoqadi. Kanalga obuna bo'lishni unutmang. Like bosib, o'z fikrlaringizni albatta kommentariyada qoldiringlar. O'z vaqtlaringizni ayamay videoni kuzatganlaringiz uchun kattakon rahmat. Sog' bo'linglar. Yoqimli ishtaha.